Mana. Kachni bosing. Bosing og'am. Oh. Ko'p yildan beri sotuvda bor. Kimga mana shunaqa g'rim qoliplar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum azizlar, kimga mana shunaqa g'rim qoliplar kerak bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab dastavka bor. Mana zinalar uchun, masalan, o'sha kerak bo'lsa, mana tumbalari bor, alohida sotiladi bular ham. To'liq o'sha narx-navolarni Hunaman TV va Sotohir YouTube kanalida aytdik. Ekrandagi raqamlarga ham aloqaga chiqaverasizlar, dastavka qilib berishadi. O'sha nasib bo'lsa, mana bunda to'rt burchak variantlar ham bor, dumaloq varianti, 3 xil varianti bor ekan. 25 30 35. Murojaat qilaverasizlar. Komplektatsiyasida mana zina o'sha perilalar uchun qo'yiladigan 1 metri qancha? 1 metr aytib mana shu komplekt $220 ekan. Shu uyga borgandan keyin o'sha pulni sanab bersangiz ham bo'ladi. Telegram orqali gaplashib, nasib bo'lsa chiroyli qilib berishadi. Birinchi qo'l 2 yildan beri o'sha videolarni chiqarib boramiz. O'sha garantiyani hech qanday muammo bo'lmaydi, nasib bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat, obuna bo'lib qo'yinglar.